Assalamualaikum ortaklar bana bugün 30 iyun ortaklarımız Ülgürcü bazarımız. Bana o baklajan zor çıktı bana. Bana. Dağın alayı mı bu? Ya kilo ver ora. Kilas kança? 5000. 5000 eken kilas. 3 tane bir kilo çıksa gerek. Çıkardım. Baklajan bana bu odumuzu Esther'dan koyganı bu yenge çıkan. Baklajan. Balgar kança? 7 yarım mi? Aç kalan bir 5 6 mi? 3 mi son mu? 5 tane bu. Kerem kançadan? Benim 6 tane indi bir dikonçilik. Keremle 5 mi? 5 mi? Mekmek mi olsun? Mekmek 6 tane eken. O zor eken de onu. Hoş. Bolo karab durarsa? Meniki çoğu. Bu meniki çoğu. Karab durar. Ekito kovan. Tabi doğru, ne mi karab duras? Sat var mı da? Kina kapayım sizi hem? Bana, pazarım değil, orada sat uçu sen bu silahımız. Çesnöler, ben orası 15 mi? Burası 8 mi? Çesnök 15 mi, bu 8 mi? Oy. Cembeller kaç çeken cembel? Cembel 500'den. 500'den de onası ana. İlk kızılçaylar mı? Bu kaç çeken bir vağı? Bir vaka 2000 bana ortalar merhamet. Pazarlarımız Altara Ulgurcu Pazar. Kovunlarımız bana. Kidini karın. Bu bir günem 10 bin geçti bana. Kidi şırın. Hiç bir yapıl mı? Şimdi kılamız in. Ben okey ben. Bana ilk talepte. Koğunuysa sahar yedi yani. Sahar yemezsin sahar yedi. Koğunuysa sahar yedi sahar yemezsin abit diye. Nange koşup diye. Ana boşanı hakikaten şey mi? Oy oy, mana ortaklar. Qo'g'indi tartib ko'rdik ertalabda mavza. Zo'r. Gap yo'q shirin. Ha? Kino qolamiz. Aha. Gapirsiz. Mana makmaklar so'rab qo'ying. Qanchadan makmak? Makmaklar 1.5 ming, 1.400. 1.5 ming. Dehqonsiz. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Pul yo'q bo'lsa pasportga beraveramiz, ha? Beraveramiz. Qayerdan olib keldingiz? Polg'ondan. Pol o'zimizda Polg'ondanmi, ha? Ha, yaxshi. Sağ bo'ling. Gapirsiz Polg'onliklarga. Polg'onliklarga salom. Polg'onliklarga salom. Chet elda ko'radiganlar bor. Sizchi mana qovunchi har kuni. Nimaga sotyapsiz? Bir pulga padarga bermayapsiz. Orzon qovardi. Gapiring bir narsa deng, qovun purish ekan. Qovun orzon olib ketdi. Orzon bo'lib ketdi mana. Qaytib qovuni bu? Qaldali? Namangan. Namangandagi ekan. Ha, popdami? Popda dashida bo'lgan ekan. Ha, pop dashda. E, to'tta bo'lib ketdi menda oxiri. Ko'palamiz ishlayapti. Ya bizga qo'shib berasiz endi kinoga olganimizga. Xo'sh. Dumbillar oldik bundan. O'zimizdir. Olma qancha bo'pti? 3000. 3000 kira. Ko'rdingizmi? Ashqoqlar. Bu qanchadan bo'pti? Ha, kelishaveramiz, tanlovimiz. Kelishaveramiz, ha. Dehqonchilik. Zo'ru sarg'ayib pishibdi. O'. Tiliba. Qancha bu? 1.5 ming. İyi, oradan bo'lib kelsin. 1.5 ming qo'yil. Bilasiz-chi? Taqir 20 ming. Taqir 20 ming. Sizga oradan ekan. Topta oldi-chi? Topta sotilgan. Topta oldi, sot qanchadan? 1.5? Yo'q, hammasi 1.5. Topta olarimiz qanchadan ketdi endi aka? 2 ming. Qarzlar qalay bo'yapti endi? Kilasi 1000 so'm. Kilasi 1000 so'm. Xomijondiki. Ha, shunda ham kelishaveramiz aka. Bo'ldi, bo'ldi. Sizga dehqonchilik aka. Ne gap yo'q, sog' bo'ling. Bo'ldi. Qovuni zo'ri tortizman degan. Shoptoli qancha bo'lib ketdi aka? 2000. 2000.
Tüpürlala. Sileve 2000 bop ketti mi? 2000. Yani en zor, çıroylu. Bir anjir kança boptu? 7 ha. Şampiyon kança boptu şampiyon? Yo, nima qilamiz? Bo'lishib olaveramiz. Bizga mana undan keyin bo'lib olaveramiz. 5-4 olamiz, xodo. Qanchadan bo'ldi aka? 4000. 4000 so'm bo'ldi. Nima qildingiz? Necha so'radinglar? 3.5. Men ham mashina so'radim. Bu shaptolichi bu qanchadan bo'ldi? Bular 4000. 4000. Anjirichi anjir. Anjir 8000. Anjir shaptol 8000 ekan mana. Qancha? 1 kg. 2000. Buraya aramıyor. Olmanın zoru. O böyle. Yapır mısın mı? Olma kanço. 5000. Bu nakşı olmamız. 900 alı mı? Anjırlar kanço boptu anjırlar. Anjır kanço boptu? 2.5 bir şey. Ha bir vardı mı? Anjir 2.5 bo'pti. Biz uzganimiz yo'q. Ha. Hoş. Olmalar. Olmaning zo'ri qancha bo'pti? Olmaning zo'ri. 5. Olmaning. Bu qaytib kirishdondikimi? Yo'q. Ha, o'zimizga. Ha, ko'tarib yuramiz mana boshqa. Olmalar. Olma törmeyi. Törmeyi? Kalif. Dalı kızı yakışma ki. Bu güzel. Şap dalı. Oho. Nereye? Ben çekeyim bu. Bugünü 10.000 diye şey yaptı. Ne şöyle bana şap dalı? 10.000. 8. 8 mi? 8 mi? 8 mi? Baba vereyim beni. Olma. Satı vardım. Atırıp size. 7.000'den satı vardım. Sizga qimmatli qilar. Ertaga kana kel. Erta ham ular olishib oldi da. Bobur aka, tuzingmisiz? Nima olarma sotyapsiz? Shaptolni olgani bormadingiz-ku? Sotyapsizmi buni? Qanchadan? 5000. 5000 dan? Zo'rku. Mana Bobur voy. Bobur voy 5 dan sotdi. Qaytdi kirishdoningiz kimi? Kirishdoningiz. Olmalar. Hali uyga ketasizmi? Ha. Billa ketaymi? Oling. Men nima bor olib keling? Bo'ldingizmi, bo'shadingizmi? Ha, bo'ldim. To'xtang, endi meni olib kelaman. Shaptolilar. Qancha bo'ldi shaptoli? 2.5. 2.5 arzon. Ta, ketgani mashina bo'ldi, ketib olamiz endi. Olmalar. O'rik qancha ekan, o'rik? O'rik 15 ming so'm. 15 ming mana. Qudimizda shalaq o'riga. Ha, 15 ekan o'rik mana. Super lola. Olmaning zo'ri. Shaptoli qancha bo'pti? Shaptoli zo'ri. 8. 7 sotdik. Ha, yaxshi. Men 1000 so'm kam sotib qoldim, arzon sotib qoldim. Yuvita bu. Ha, bo'ldi. Ha, yaxshi. Ha. Abdumali hozir ketdi. Men ham sotib bo'ldim. Ha, sotib sotib. Endi nima bo'ladi? Ketdi. Soda bo'ldimi bugun qanchalik sevva qildingiz? Ne bakın yani? Bir sınıfdaşım bu. Bugün yap kıyın, o son bas. Tutta bolam var. Tutta bolam. Ne var adam işte? Sakisi ne var? Ha. O, bu başka yerde yok mahir? O maskelerde var o. Ödümler. Kaç ki var gansız? Bakıştan koku. Ben tanım etti. Bana şu kadar oda iyi gelmez. Bana şu maskelerde bola çakan taşap kaç var gel bana? Kürcüye git aç gelmez. Tutuyor musunuz? Ha yaksın. Ha benim kat yapam. Ha doğru. Ancak kança boptu? Anjir qancha? Anjir 3.5 ming 4 ming. 3.5 ming 4 ming. Yo, nok qanaqa xurdi ekan bu? Nok. Anjirlarni uzib kirish kerak. Shaptoli. Keli shaptoli yashar. Qancha? E, domla. Qancha qilyapti opam? Qancha qildi? 2.5 ming qilishdi. Ha, ha. Ülgü hamas nasıl bir var hein? Bir anım. Elbert. Elbert abi? Ha. Kaç çeke? 4000 kanı var. O bir pelle moda bu kanıdı bu. Elbert.
Xo'sh, endi nok. Nok kechagi bola. Bu qancha ekan nok? Nok 20 ming ekan. 20 ming. Qanaqa xo'r? Bu shirin nok aka. Shirin nok. Nashvat bor. E, bu uzoq hozir 100 kim beradi. Xo'sh, mana endi qolgina aynaldik. Qaytib boramiz endi mashina bor ekan. Mana. Ehe, mana. Hozir, hozir. Tudiymisiz? Qalay bo'yapti? Soda yaxshi bo'ldi. 7000. Bugun qimmat bo'libdimi? Endi sizga qiynalmasin deb sotib yubordim. Mana jo'raganlarimiz chiqib yutibdi. Ha, jo'ragan juda chiqibdi. Siz sotini olib chiqaramizmi? Ha. Mana. Bozorimizni, ha? Qizilda nechta bo'ldi? Qizilda 6000. Bo'l, barakasin bersin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ha, mana. Bozor etaladi, yaxshi odam yoziladi. Mana bu yerda qabristonda o'rni aziz joylar. Barcha do'stlarga sog'lik salomatlik. Sog' bo'linglar. Qayerda bo'lsa ham. Mana bozorlarimiz. Karam qanchadan ekan? 2 donasi. Hozir 2 ta olamiz. Salatga. Xo'sh. Xo'sh. Men olib ketyapman, bo'ldimi? Bo'ldi. Xaridor chiqmadimi bunga? Bilishar ekan-da. Nima deysiz? Bahalla kam ketdi ham bor. Gapiring. Bo'ldi, bo'ldi aka. Tudingmisiz? Ha, nimadan o'laman? Bitta baqalada. Baqalajondan endi. Xo'sh. O, qalaysiz? Yaxshimiz. Ey karamiz mazasi tudingmi? Zo'r mazasi. Bir ikkita salatga. 1000 so'mlikdan beraylik. 1000 so'mlikdan. Ashira maga tashabbur. Makkanizga tashabbur. Mana men. E, bunisi menga. Ana bo'ldi qovoylar. Ha, mana o'rtoqlar bugungi etalatda ham mana mevalar sotdik hamda mana kino qildik. Bu qabristonda joy, aziz joylardan duo qilamiz hamma do'stlarimizni. Mana shunday go'zal bozorlarimiz bor. Altariq ayon markazidagi ulgurji bozor. Bozorchilar bu yerdan olib ketishadi. Barcha do'stlarga mana shunday chiroyli joylardan salomlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ertalabda bozor qandaydir odam kelsa yodiladi. Narsa sotsangiz yengil tortasiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Oho, Bobur voy. Keldi shekilli shopir. Mayli, o'rtalar omon bo'linglar. Oltariq ulgurji bozori. Bozordan qaytdik. Mana davlatimizga rahmat, qaytishimga mana qo'shdim. Ham qishlog'im Bobur voyda mashinasida ketyapmiz. Bobur voy, tuzuk bo'ldimi savdolar? Qo'yda borma axir. Ha. Hech gap yo'q. Ha, mana hurmatli o'rtoqlar, soat 6 dan 10 minut o'tdi ertalabda. Mana 4 da turgan bo'lsak, qancha ishlarni bajardik. Ertaga menga shunaqangi barakalikki, mana hozir 6 dan 10 minut, 4, 5, 6, 2 soatda anchamcha mevalarni uzdik, bozorga topshirdik. Xo'sh, mana bozorlarni qildik, xarajatlarni oldik mana kamiga. Bitta oila shu bilan tinch. Bola chaqa, nevara xursand bo'lib yuraveradi. Birinchi o'rinda oilada ekonomika, oziq-ovqat programmasi turadi. Chunki bola chaqa o'zidan yaxshi yesiz, keyin baqirib, jo'rab-jo'rab yurasiz. Och qolgan odam ovqatdan gapirgisi ham kelmaydi. Shuning uchun shunday yurtimiz, shunday tabiatimiz bor ekan. Mana meva chevalarni pishganda sotib yuribmiz. Va agar bizda ham o'sha mana yil 12 oy qish bo'ladigan yurtlar bor. Shular qanaqa qilib yashaydi ekan. Shularga rahmat, sabr bersin, lekin bizda mana yozimiz o'zi havo, tabiatimiz baqadi. Shuning uchun barcha musofirdagi do'stlar O'zbekistonimizga kelib to'ylarni qilishini tilab qolamiz. Mana Boburjon ham katta yigit bo'lib, katta savdogar bo'lib
sağ bo'lsin. Duo qilamiz Boburjon deya mana meni olib ketyapti. Ham rayon markamizda ko'rib ketyapsizlar mana. Mana qovun torlar, mana qarang, hamma yo'q qovun torlar. Meyvalar. Bizning oltarig'imiz shu bo'ladi mana. Oltarig'imizda rayon markazi. Mana hamma. Mana yer tarafda nonlar mana qarang. Bunaqa yurt qayerda bor? Non turibdi ertalabda. Bitta nonni olasiz. Anodaga qovundan bittani olib, nonga qo'shib yesangiz ham qorningiz to'yaveradi. Shunda yurtimiz bor. Allohga ham sanolar bo'lsin. Mana rayon markazimiz. O'n erkin vaqtimiz muzeyi. Mana shunday qilib, bizning rayon markazimiz. Mana bu taksilar Marg'ilonga qatnaydi, avtobus Marg'ilonga. Mana etalar. Ha, mana biz rayon markazdan o'zimizning Polaton qishlog'imizga qaytyapmiz. Mana ko'chalar asfalt chiroyli. Ertalabda hamma harakatda bizda chunki o'sha meva-cheva sezoni. Hamma o'sha qayta bog'lar bo'lsa mevalarni olib kelishadi chunki bizda ulgurji bozorimiz bor. Bugun marshrutdagi endi Bobur aka. Polasondan kishmish kimdan? Ye, kishmish bizga ham pishib oldimi? Qanchadan kishmishlar bo'ldi? 10,000. Bizgini ham ko'ring, pishgani o'zingizlik. Qarama tuzimlar ham kirdi. Ha, yaxshi, mana qora kishmish 10,000. Uzilyapti ekan. Zo'r gap yo'q. Mana biz Polaton qishlog'imizga kirdik. Mana shu nimalarda somsalar pishgan, somsaxonalarda bizda oltarida somsa ertalabda bo'ldi. Somsaxonani har bir qishloqda tashdi bor. Bizi yonimizda oldimda o'zi bizda qishlog'imizda o'zida 3 ta eng populyarni somsaxona bor. Bo'lganda ham eng zo'r. Masalan, Navohojida somsaxona zo'r. Abdurahmon bo'yida Jo'rabek Fayz oshxonasida somsa zo'r, oldimizda Ulug'bek oshxonasida somsalar zo'r. Chunki faqat mehnat qilish kerak xolos. Xudo xohlasa yozda bugun birinchi oyini tugatsak. Ha, mana bizning Pavorot degan joyimiz bor. Chorog'a Polaton sentri deyiladi. Pavorot guzarimiz, Pavorot deyiladi. Bittan endi sekin mana. Biz nimaga qarab ketaveramiz o'zimiz mahallaga qarab. Mana ketdik. Mayli o'rtoqlar, bizning Polaton qishlog'imiz mana. Uygacha olaveraymikin ha? Ha, bu soat necha bo'ldi? Soatingizni qarangchi. Osta bo'ptimi? Mana ko'chalarda uzumlar ikki tomoni o'rtoqlar. Buni ham olib qo'yaveray. Mayli, omon bo'ylar, sog' bo'ylar, salomat bo'ylar, yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Shu bizni ana bozordan qaytish jarayoni. Mahallalarni ko'rib olinglar. Ha, adashmaysizlar mana, qanday kelishdi ko'rib olinglar Ashur akanikiga. Obunachilar kelsin. Mana uzumzor ikki chekka. Jo'rabek Fayz Abdurahmon oshxonasida somsa pishgan mana bu yerda ham. Mana. Bitta bor mana. Keyin ha, oldimizda 4 ta bor ekan bizning mahallada. Qani Abujon guzari mana. Mana Abujon guzari. Maktab bizning maktabimiz 13-chi maktabni ko'rsatadi. Mana bu yerda Abu Hojini zapravkasi ham zo'r. Somsaxona bor, bitta Zafarjon pishiradi. Buniki ham juda go'zal. Mana o'zi sotyapti hozir. Ko'rinamikin o'zi mana. Bo'ldi. Shu
Bitta aylana o'tmayapmiz haqiqatda, maylaymiz. Bitta stadionimiz bor, mayda tillogamda mana o'yinxonasi bor. Va nihoyat biz mahallaga keldik. Stadionimiz. Bitta Hasanboy tarvuzda o'tiribdi mana. Bitta yana oldimizda somsaxona mana. Mana issiq nonlar pishgan mana qarang. Mana somsalar. Bunda yurt qayerda bor, hurmatli o'rtoqlar? Aytdi yana somsaxona. Mana biz mahallaga keldik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar Boburjon, sizga ham do'stlarimiz ko'radi, bir narsa deb qo'ying. Sog' bo'linsin, omadlarim bersin hammalar. Sog' bo'linglar mana. Ha, mana davomini qo'shib qo'ymasam bo'lmaydi ekan. Kelib hovliga o'tdim, suvlarni tuzab qo'yib, mana suvlar oqyapti chiroyli bo'lib. Mana kechagidan bugun reski mana mevalar o'zgargan, rangiga rang qo'shilgan mana. Suvlar oqyapti. Qoptollar yana oqarib chiroyli bo'libdi. Anjirlar mana pishyapti. Ha, bunaqa o'lka qayerda bor? Buni qarang mana. Bu go'zal manzara. Shuning uchun barcha obunachilarimizga rahmat. Kechadan beri ancha qo'shilibsizlar. Kechqurundan beri ham ancha odam qo'shilib, shuning xursandman. Sog' bo'linglar, hamma do'stlarga shunday bog'lar qilish nasib qilsa mana. Bog'larimiz go'zal manzara. Bir do'stlarimga ko'rsatib qo'yay dedim. Yana zo'r yangiliklar bor, hech kim eshitmagan ikkita yangilik bor. Aytaman sizlarga xudo xolosa bugun. Mana. Bu yangiliklar de sizlarga aytishdan oldin o'sha agronom akalarim bor maslahat qilib. Ha, shunaqa o'zim shuni bilsam ham yana o'sha agronom akalarim bilan maslahat qilib, yana bir analiz qilib keyin gapiraman. Shuning uchun hashidaga osmondan olib gapiryapti deb o'ylamasdan, ba'zi odamlar shunaqa ham deb o'ylayapti shekilli. Ha, shuning uchun hammasi o'zimizda praktikadan o'tgan tajribalar. Mana go'zal manzara, sog' bo'ylar mana bozordan kelib hovliga o'tdik jarayon. Mana insonda bir kunlik umri shu bugunga bog'liq. Ertalab 4 da tursa, mana hozir 6:30 bo'ldi soat. 6:30 gacha hamma narsa uje asosiy ishlar bo'ldi. Endi bag'iga nimadir qilishim mumkin salqinda soat 8 gacha bo'lmasam. Ha, mana nima desam bo'ladi endi. Ish qilib ertalab vaqtli tursangiz kun mazmuni yaxshi o'tadi demoqchimanda. Mana. Suvda ovozi zo'r kelib turibdi mazza. Mana. Talabda yoqimli ovoz. Hey, mana o'rtoqlar, sog' bo'ylar. Salomat bo'ylar. Hamma do'stlarga ertalabda yaxshi kayfiyat, yoqimli ishtaha. Abed qilib turganlarga yoqimli abed, ujin qilib turganlarga yoqimli ujin. Sog' bo'ylar, salomat bo'ylar. Ha, mana hurmatli o'rtoqlar, bir kunlik mazmun. Ertalab vaqtli tursangiz, shuncha narsa. Bu insonga ko'p narsa kerak emas. Faqat bilganga yashashdan osoni ham yo'q. Bilmaganga yashashdan qiyin ham yo'q. Aslida hamma narsani tagida mehnat yotadi. Ozgina mehnat, ozgina vaqtliq turib duo qilib. Ey Xudodan so'rab mehnat qilish kerak. Osmonga qarab, Alloh xudo desangiz ham sizga qo'lingizga tutib qo'ymaydi. Faqat yaxshi niyat bilan mehnat qilasiz ozgina. Sog' bo'ylar, salomat bo'ylar. Tezkari maladets deydigan ikkita, uchta bo'lib qoldi. Bir unga bir kishi qo'shildi. Ularga rahmat, insof bersin. O'shalarni ko'ziga yaxshi ko'rinaylik duo qilamiz. Barcha do'stlarga, yangi qo'shilganlarga rahmat, sog' bo'ylar, salomat bo'ylar. Hamma do'stlarga alangali salom. Sog' bo'ylar, salomat bo'ylar.